Kayfiyatim bugun a'lo, go'zallikka qalbim shaydo. Kimgadir emas, o'zimga bo'layin bugun men fido. Sochlarimga beray bezak, silkitib tursin yelvizak. Mana, qaynona, vertolyotli освежитель oldim. Ha, nima qilib beradi bu освежитель? Ye, mashinadan xushbo'y hid taralib turadi. Oxirgi payt mashinamiz sasib ketyapti-ku. Ha, undan ko'ra o'zingizga olmadingizmi shu освежитель ni? Mashinani qo'ltig'i bormi sizga sasiydigan? Hamma sassiq hid sizdan Ey, nima deganingiz bu? Nima deganingiz? deganingiz? Gapdan gapirasiz. Mashinada isi chiqadi. E? Achib ketgan. To'xtang, chiqmang, yuvinib chiqing. Ey, odamlarga rahmingiz kelsin. Keladi, hech qanaqa kelmaydi menda. E, mana qo'lim kerak bo'lsa ochib yuraman, hech qanaqa kelmaydi. Gapirgan gapingiz qani? Kasali bor shekilli bo'ladi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling. Yaxshimisiz? Nima dori kerak edi? Haligi nima deb so'rashni ham bilmayapman. Ha, mayli, uyalmang. Tushundim sizni. Siz beshinchi odamsiz. A, yo'q ey. Ustidagi nima bo'lyapti? Eh, erkaklar, erkaklar. Hozir beraman. Xo'p. Hozir. Faqatchi yuztaligini berdimda. Yuztalik deng. Ha, yuztalik. Mana qarang. Lekinchi zo'r ko'taradi. A, yo'q ey. Ha, rostdan. Yo'q, tushundim. Rahmat. Lekin menga boshqa narsa, bilasizmi? Anu Aa, bo'ldi. Zo'ri bor uyamchi. O'zi vazirligi borda, hozir olib beraman hozir. Buchi yaxshisi. Yirtilib ketmaydi. Bu narsa emas. Ha. Haligi qizlarni qiladi-yu. Aa, shunaqa demaysizmi? Buchi zo'ri. Ichidan yettita chiqadi. Namlikni zo'r ushlab beradi. Yo'q, tushundim. Rahmat. Lekin menga boshqa so'ragani sal uyalyapman. Endi berasizmi, yo'qmi? Ay, yo'q. Berolmayman man. Soskachilarning nomeri bor. Shunda telefon qilasiz, soska jo'natib yuboradi. Ha, qarang, man sizni iboli, hayoli, yaxshi qiz deb o'ylovdim. Nima deb o'ylayapsiz? Nimalar tavsiya qilib tashlayapsiz? Uyalmaysizmi? To'g'risini aytsam, man sizdan telefon nomer so'ragani kirgandim. Yana o'zim ishlatganman deysiz. E, uyat e. O'zingiz kirdingiz, otini bilmadingiz, boshingizni ushladingiz. Bizni psixolog bo'lishimiz kerak. Man sizga bosh og'riq dori berdim. Mana trimol yuztaligi. Bugun nimagadir havo yaxshi emas. Gedri oyoqqa kiyiladi, ichidan ikkita chiqadi. Bu vazelinli, oyog'ingizni ushladingiz-ku, rezinkasi ham zo'r, yaxshi cho'ziladi. Soskachini nomerini berdim. Soska qolmagan, yaxshi firmani soskasi bor edi. Bola taqadigan pampers berdim. Farzandingizga bo'lsa kerak deb o'yladim. Voy. Tavba qildim. Unaqa qilmanglar, xayolingiz buzuq bo'lib. Uzr, yaxshi qiz. Bir-birimizni ham tushunmadik. Siz juda ham iboli, hayoli, aqlli qiz ekansiz. Menga juda ham yoqdingiz. O'zi to'g'ri sizni yaxshi ko'rib qolib kiruvdim-da, yoquvdingiz. 36 ga kirib hali uylanmaganman, qarang. Qachon onamni sovchilikka jo'nating? Roziman. Faqat bitta sigaretdan oling. Zaryad qilib, siqilib ketdim-da, chakishaylik. Nima? Выстрел из шести базук. Bang, bang.